Yurtimizda har bir bola hech kimdan kam bo'lmay o'sib ulg'ayish uchun keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Shu jumladan nogironligi bo'lgan, qalbi mehriga tashna bolalar hamisha davlatimiz e'tiborida. Konstitutsiyamiz va boshqa qator qonunlar asosida voyaga yetmaganlarning huquqlari ta'minlanmoqda. Har yili 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni sifatida keng nishonlanishi yurtimizda olib borilayotgan manzilli ijtimoiy himoya mexanizmining amaliy ifodasidir. Ma'lumotlarga ko'ra, dunyo aholisining 1 milliarddan ortig'ida muayyan bir turdagi nogironlik mavjud. Nogironlarning 100 milliondan ortig'ini bolalar tashkil etadi. Bolalarning begonasi bo'lmaydi. Hech bir bola mehr va e'tibordan chetda qolmaydi. Biz ularga har kuni mehrimizni, jonimizni, bor muhabbatimizni baxshida etish kerak. Bugun viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida bayram shodiyonalari o'zgacha kayfiyatda bo'lib o'tmoqdaki, bu jajlarga shodlik, surur bag'ishlayapti. Viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida davolanayotgan har bir bola shifokorlarning qalbidan joy olgan. Ularning salomatligini tiklash uzoq vaqt davom etgani bois, keyingi yillarda markazda olib borilayotgan samarali davolash muolajalari natijasida ularning aksariyati nogironlikdan chiqarildi. Aytish joizki, mazkur tibbiyot muassasasida Qashqadaryo, Jizzax va Navoiy viloyatlaridan ham bemorlar kelib davolanishmoqda. Markazda Samarqand viloyatidan 0-18 yoshgacha bo'lgan 2000 nafardan ortiq nogironlar bolalar ro'yxatga olingan. Ularning salomatligi muntazam shifokorlar nazoratida. Markazning nevrologiya bo'limida harakati cheklangan bolalar bilan reabilitatsion mashg'ulot muolajalari yo'lga qo'yilgan. Bu markazimiz bilasiz ko'p yillardan beri harakati cheklangan bolalar bilan birga shug'ullanadi, oyoqqa qo'yishga yordam beramiz. Afsuski, oxirgi paytda bizni haydovchilarimizda o'sha ehtiyotsizligi tufayli ko'pgina bolalarimiz jabr ko'ryapti va har xil holatlarda travmalar bilan kelyapti. Keyinchalik ular ba'zan juda ko'p yillar davomida mana shu markazlarda reabilitatsiya jarayonlarini kechirishadi. Ana shunday bolalarni biz ko'proq mana shu yerda shug'ullanamiz va sog'lom hayotga qaytarishga harakat qilamiz. Xalqimizga xos insoniylik va saxovatpeshalikning yuksak namunasi tibbiyot muassasasida o'tkazilgan tadbir doirasida o'z ifodasini topdi. Nogironligi bor ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalar uchun turli teatrlashtirilgan tomoshalar, konsert dasturlari namoyish etildi. Ta'kidlash joizki, joriy yilning noyabr oyida markaz mutaxassislari tomonidan viloyatimizning shahar va tumanlarida 85 ta oilaning uyiga borilib, 150 nafar farzandlari tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan har qanday islohotlar insonparvarlik tamoyiliga asoslangan. Homiylar va saxovatpesha insonlar tomonidan bolalarga ulashilgan hadiyalar xalqimizdagi bag'rikenglik va hayot ekanligidan dalolatdir.